Bitta yaxshi qasam Muhsin akam qo'rqmasdan kelib 10 000 so'm qistirib ketdilar, rahmat. Chunki to'yni Muhsin akam qilmayapti-da, to'yni egasi ko'proq qistiradi. Man cho'nchak solib kelib turinglar, ha, qo'l bergan qush to'ymaydi, rahmat, baraka topinglar. Ketaylik, uzilmasin, vodiy yaxshida, baraka top. Ketaylik, uzilmasin, rahmat. Ziyoratinglar qabul bo'lsin, rahmat, rahmat. Qistirish ham bir ziyorat. Paxta planlari bajarilyapti. Paxta tersang toza ter, chanoqda qolmasin. Pul qistirsang toza qistir, cho'ntagingda qolmasin, shogir. Baraka top, rahmat. Sal kasbni sekinroq solaylik, yirtilib ketmasin. Kasbim qimmat turadi. Kasbim qimmat. To'lgani yo'q hali, ukajonim, o'zi 1000 so'm solding, yana to'lib ketdi deydi. Baraka top. Chuqur chiqar aka, siz ham siqasiz, aydab keting bo'lmasa. Salomat bo'ling. Baraka toping. Shuning uchun ko'z tegmasin deymiz, nima qilamiz? Ishimiz shu endi. Rahmat. Sen oldingmi soldingmi? Ey bola, bu yoqqa kel. Oldingmi soldingmi? Ha, nima qildi bu? Oldimi soldimi bu? Ha? Soldim. Soldimi? Sizlar o'sha yerdan turib mana bu yoqdagi cho'nchakni ko'ryapsizlarmi? Voy, qoyilman hojilar, voy, mana deb mana shu niyat qilib bitta hojani olib qo'yasiz. 5 ming chiqsa, mana 5 ming, mana ko'z haqi, ko'z haqi.